Dada, xotdogga olib boring. Mana shu o'tlarni hammasini tashlaysan, keyin o'ylab ko'raman. Xo'p. Dada, aytgan ishlaringiz qilib bo'ldim, endi xotdogga olib boring. Mana shu moshinani yuvasan, keyin olib boraman xotdogga. Kecha yuvdik-ku, toza-ku moshin. Tozamikan? Dada, moshin chotki qilib yuvdim, endi xotdogga olib borasizmi? Mana shu daraxtni mana bu yoqqa ko'chirish kerak. Yo, olib bormasangiz olib bormayman deng. Ha, bo'pti, olib boraman. Qayerda edi u? Mana men sizga aytgan xotdogxona, janob xotdogchi. Xotdoglarni qarang, salatli, qazili, shashlikli, 20 dan ortiq xotdoglari bor. Bundan tashqari 24/7 ishlaydi. Dastavka xizmati Yandex, Uzum tezkorga ulangan. Lokatsiyasi вообще zo'r. Bektemir poliklinika ko'cha, yo'lda ustida. Zo'r, ha? Ha, men bu yoqni bilaman, janob xotdogchi. Bo'ldi, ketdik. E, xotdog olmaymizmi? Men senga xotdogga olib boraman dedim. Olib beraman demadim. E,